keyingi mana shu 10 kunga 3,500 fuqaro havo yo'llari 7,000 ga yaqin fuqaro chegara postlar orqali respublikamizga kirib kelishi kutilmoqda. 10,500 odam olamiz bir haftada. 50% kasal bo'lsa 5,000 ta kasal keladi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning bu so'zlari O'zbekiston allaqachon karantin choralarini yumshatishga kirishgan bir manzarada yangradi. O'zbekiston rahbariga ko'ra, shu paytgacha Rossiya bo'ladimi yoki Turkiya dunyoning qator davlatlaridan 50 mingga yaqin fuqarolarini ortga qaytarishga ulgurishgan. Yana 100 ming o'zbekistonlik esa qaytish uchun navbatda turibdi. Ammo ortga qaytayotganlar aksariyatida koronavirus aniqlanmoqda. Bu nima degani? Pandemiyaning ikkinchi to'lqiniga oid xavotirlarda qanchalik asos va jon bor? Mehnat muhojirlarini ortga qaytarilishi ortidan albatta O'zbekistonda koronavirus kasallar soni keskin oshishi mumkin. O'lim holatlarini ham ko'payishi istisno qilib bo'lmaydi. Ammo buni koronavirusni ikkinchi to'lqiniga bog'lash mutlaqo noto'g'ri. O'zbekistonda koronavirus manbasi asosan chetdan qaytgan fuqarolar bo'lib kelishgan. Hozir bemorlarning yarmiga yaqinini ham aynan ular tashkil etishadi. Yana 50 mingga yaqini karantinda. Bular nazarda tutilgandachi? Birinchi omili O'zbekiston tibbiyoti bugunga kelib koronavirusni davolash va ularni analiz qilish bo'yicha yetarli tajribaga ega bo'ldi. Ikkinchidan, O'zbekiston hukumati koronavirusni oldini olish va davolash uchun yetarli uskunalar va dori-darmonlarga ega. Uchinchisi esa O'zbekiston hukumati tomonidan chetdan kirib kelayotgan o'z vatandoshlari va mehnat muhojirlari uchun yetarli karantin zonalari tashkil qildi. Albatta, mana shu karantin zonalarida bu mehnat muhojirlari qayta analizlar olinadi. Yuqtirgan insonlar esa davolanib, oilalari bag'riga qaytariladi. Shuning uchun O'zbekistonda koronavirusning ikkinchi to'lqini mehnat muhojirlarini qaytishi ortidan bo'lishi mutlaqo asossiz. Xalqimizni eson-omon, sog'-salomat bu baladan olib chiqib ketishimiz kerak. Eng katta mening maqsadim ham, niyatim ham shu. O'zbekiston hozir eng ko'p koronavirus bemori sog'aygan, eng kam vafot etgan ikkita mintaqa davlatidan bittasi bo'ladi. Ammo aynan bugun koronavirus qaytishiga oid xavotirlar kuchaygan. Prezidentning o'zi kasallik hali tugamagani bilan ogohlantirishgacha borgan. Barchani karantin choralariga qat'iy rioya etishga chaqirgan. Yutuq boy berilishi mumkinmi? Koronavirusni O'zbekistonda ikkinchi to'lqini qachon bo'lishi mumkin? Agardaki O'zbekistonda sanitariya epidemiologiya holati bo'shashtirib yuborilsa, ana o'shandagina koronavirusning ikkinchi to'lqini boshlanishi mumkin. Men o'ylaymanki, O'zbekiston hukumati bunga yo'l qo'ymaydi. Epidemiyadan to'g'ri xulosa chiqadi deb o'ylayman.